16-Zabur. Dovud ibodati. Ey Egam, haqli davoyimni eshit. Faryodimga e'tibor ber. Hiylasiz og'zimdan chiqqan ibodatimga quloq tut. Begunohligimni ko'rsatgin sen. Adolatni ko'rsin ko'zlaring. Hatto yuragimni taftish qilib, tunda meni sinab ko'rsang, agar meni imtihon qilsang, yomon niyatni menda topa olmasding. Og'zim gunoh qilmas, qarorim shudir. Insonlar qilmishini men qilmadim. Sening amringga men itoat etdim. Zo'ravonning yo'llaridan o'zimni saqladim. Qadamlarim so'qmoqlaringda sobit bo'ldi. Oyoqlarim hech qachon toyib ketmadi. Senga iltijo qilaman, ey Xudo. Bilaman, sen menga javob berasan. Menga quloq tutib so'zlarimni eshitgin. Sodiqligingni zohir et ajoyib ishlar ila. Raqiblardan qochib senga borganlarga o'ng qo'ling bilan najot berguvchi sensan. Meni ko'zlaring qorachig'iday asragin. Meni qanotlaring soyasida yashirgin. Meni talaydigan fosiqlardan asragin. Atrofimda shay turgan ashaddiy yovlarimdan yashirgin. Ularning yuragida shafqatga joy yo'q. Og'izlari bilan kiborlarcha gapiradi. Ular meni taqib qilib o'rab olganlar. Yerga urmoq uchun menga ko'zlarini tikadi. Dushmanlarim meni g'ajimoqchi bo'lgan sherga o'xshaydi. Pana joyda pisib yotgan yirtqich sherga o'xshaydi. Kel, ey Egam, ularga qarshi yuz bur. Tiz cho'ktirgin ularni. Qiliching ila fosiqlardan qutqargin meni. Ey Egam, qudrating ila meni bunday insonlardan qutqargin. Ularning nasibasi faqatgina bu dunyodadir. Tayyorlab qo'ygan achchiq ko'rgiliklaring bilan ularni to'ydirgin. Hatto bolalariga ham yetsin. Nabiralari ham totib ko'rsin. Solih bo'lganim uchun men seni ko'rgayman. Uyg'onib jamolingni ko'rganimdan rozi bo'lgayman.